derler. Kündüzlü tümleye bunu umur derler. Şadlık kayır. Deb yomon otliq bo'lib nazarga tushib qolsak, bir narsa bo'lsa tekshirgani odam yuborib berishadi. Boshimiz g'alvadan chiqmay qoladi. Domla, men tushunolmay qoldim. Yaxshi bo'ladi deb qilgan ishimdan qiyiq topilaveradi. Ishlar yaxshi ketyapti. Biz bu olimni ishlarni hamisha qo'llab-quvvatlaganmiz. Oybek, ishni davom ettiraver. Rahmat. Qani, yuring. Muvaffaqiyat. Rahmat. Bu juda xatarli ish. Agar bilib qolishsa. Bilishmaydi. Bilishmaydi. Qayerdan ham bilishsin-a? Qayerdan ham bilishsin. Axir bitta yarimta yordam beradigan odamingiz bordir. Ishongan. Hamma ishimni tashab, shu erkinning ishi deb bu yoqlarda izg'ib yuribman. O'zi bu gal bir nima chiqadimi? Chiqadi. Albatta chiqadi. O'sha doktorni menga tavsiya qilishdimi? Ko'nadi. Opa, men uchun muhim bu, ayting. Nega meni savolga tutaverasiz? Har bir uchragan odamni har bir savolni eslab qolishga majbur emasman. Meni yo'ldan qoldirmang. Voy. Nimaga davolamayapsizlar? Bir hafta o'tsa ham ismalayveradi. Biz doktor aytganini qilamiz. Nima gapingiz bo'lsa ularga ayting. Qosh ko'zlarini qarang, qop-qora ekan. Oyimlarga o'xshaydi. Ha, xotiningizning ismasi baland. Hali emizgani yo'q, bilsangiz kerak. Iya, haloch yotibdimi? Oybekka qo'rqitmang. Hozir yuragim yorilib ketadi. Yo'q, siz xavotir olmang, anglashilmovchilik bo'lganda. Rostanda bu chaqaloq bizning chaqalog'imiz emas. Qarang, buni ko'zi ko'k. Iya, opa, men sizni tushunmadim. Meni qizimni qanaqa imkon berasiz? Bo'ldi, bo'ldi, hayajonlanmang. Borib, bolamizni ko'rib keling, iltimos. Xo'p, Oydinim, xo'p. Hozir ko'rib kelaman. O'tinaman, sira ko'nglim tinchimayapti, boring. Oybek, shoshmang. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rmadim deb to'g'risini ayting, xo'p? Yaxshi. Noila Polatovna, endi nima qilamiz? Bu ishni siz boshladingiz. Bir ilojini qiling endi. Thank you.
Afsus. Jinoyatchilarni ushlay olmadik. G'oyib bo'lishdi. Lekin baribir chaqalog'ingizni Xudo asradi. Go'daklar begunoh bo'ladi-da. Ular doim bizni gunohimizga qolishadi. Bo'lib o'tgan voqealar ayolingizga yana ham yomon ta'sir qildi. Kasallikni yengishi qiyin kechyapti. Nima maslahat berasiz, doktor? Avval boshdanoq ayolingizga farzand ko'rish mumkin emas edi. Ammo ular bunga ko'nmaganlar, shunday emasmi? Shunday. Shunday kuya, lekin istma uni holdan toydirib tashlayapti. Nahotki istma tushirishning iloji yo'q. 40 kundan beri istmasi tushmaydi. Bunaqada o'lib qoladi-yu, doktor. Istmani tushiradigan bitta preparatimiz bor. Lekin hali sinovdan o'tmagan. Agar rozi bo'lsangiz, shu ukolni qilamiz. Nimaga? Bu dorini biror bir salbiy ta'siri bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Eshitish qobiliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. O'ylab ko'ring. Men taklif qildim. Qabul qilish qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Mayli. Men roziman. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasiz. Menga xotinim yashab qolsa bo'ldi. Men bu o'yinni tashqaridan ko'rishim kerak edi. Oyning markazida sen bilan ayta turishi lozim edi. Yana nimaga meni aralashtiryapsan? Hozir Oybekni ruhiy muvozanatdan chiqarishni ayni payt axir. To'g'ri, u juda ruhan kuchli inson. Biz uni qadamma-qadam kuzatib yuribmiz. Shuncha to'siqlarni g'ing demay yengib o'tyapti-yam maras. Fursat oz qoldi. Oydinni eski do'stlik hurmati biron joyga taklif qilasan. Uyog'ini bizga qo'yib ber. Juda ibtidoiy usul. Zamonaviy odamlar dushmanidan o'ch olishning zamonaviy usulini topish kerak. Masalan, dissertatsiyani yo'q qilish. Dissertatsiya? Yaxshi fikr.
Yelkengizden tok adarıldı ustaz. Ha. Şu bugün bana şu disertasyonu ilmi kengeşke ustaz. Kaysi iflasın işi bu. Marras. Kuydum. Kuydum. O yıllık mehnatıysa. Bunu şunda kaldır bu meydı. Siz hiç nerseye tekmeyi durun. Men hozirroq militsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Shoshma. Shoshma. Nega axir? Butun doktorlik ishingiz barbod bo'ldi-ku. Bo'lmadi. Bugun qaysi kun? Bugun juma. Demak. Dushanbagacha hali 2 kun vaqtimiz bor. Ilmiy kengash seshanba kuni. Taqdimotga ulgursa bo'ladi. Tushunmadim. Nima qilmoqchisiz? Qaytadan yozaman. Qanday qilib? Shunday qilib. Sen bu yerlarni tozalab ol. Hech kim hech narsani bilmasin. Degan ovoz chiqmadi ya. Ha, men ham shunga hayronman. Yoki dissertatsiyani u yer bu yerdan ko'chirganmikan? Ayoq. Oybek bu dissertatsiyani biron joyini biror odamdan ko'chirmagan. Bu mavzuni qandaydir darajada Salom Nabiyevni o'zlari yozgan. Lekin uning ishi Oybeknikidagi to'liq emas. Qiziq. Nima qilarkin ha? Nima qilardi? Sharmanda bo'ladi. Yuragi yomon bo'lib yotib qolgan bo'lsa ham kerak-ku. Bu aniq lekin. Mana shu ishni bobladingda, barakalla. Ana endi mukofot pulini kattaroq berarsiz. E, juda ham katta qilib beraman. Mazza qilyapsanmi? Mazza qilyapman. Alamlarim chiqyapti. Ey, bajardik oxiri. Muzlatkichni och. Ichidagi hamma narsani olib kel. Hozirdan boshlaymizmi?
İlmi kengash o'z vaqtida bo'ladi. Juma kuni topshiraman deb katta ketgan odam bugun ham kelmasa-ya. Ha, endi ulgurmagandir-da. Unda kengashni boshqa kunga qoldirish kerakdir-a. O'zim ham hayronman. Hech Oybek Qodirovichning bunaqa odati yo'q edi. Ustoz, assalomu alaykum. Sharifjon. Va alaykum assalom. Dissertatsiya tayyor. Bo'lishi mumkin emas. Qanday qilib qayta tikladingiz? Men 10 yil davomida qayta-qayta yozgan dissertatsiyamni har bir harfini yoddan bilaman. Foydalangan adabiyotlarim, qilgan konspektlarimni hammasini saqlab qo'yganman. Xullas, bu ish men uchun hayot-mamot jangi bo'ldi. Siz bu jangda g'olib bo'ldingiz. Raqiblarim meni dod solishimda. Doktorlik ishim yana bir necha yillar orqaga surilib ketishini kutishgan edi. Lekin chuchvarani xom sanashibdi. Kech qolishlarga chek qo'yish kerak-da unda. Mumkinmi? Albatta mumkin. Endi xavotir ola boshlagan edim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hech ham xavotir olmang. Ba'zi bir dushmanlar muddatidan ilgari suyunishmasa ham bo'ladi. Kurashda mag'lub bo'lish menga xos emas. Dissertatsiya to'liq yozildi. Men avtomobillar va traktorlarning yonuv dvigatellari mavzuida doktorlik ishini yoqlashga tayyorman. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Tabriklayman. Yonib kul bo'lgan yozuvlarni 2 kunda qayta tiklabdi-ya. Ha. Buni yengish oson emas.
Xotinni ishga solaylik desam, ibtidoiy jamoat tuzumidan qolgan usul deb ustimdan kulding. Ana endi boshqa ilojimiz yo'q. Eski xushdori bilan bir shakar guftonlik qilsam edim. Bu ishing ruhiy qotillik emasmi? İşimiz degin? Hamma gap shunda-da. İşimiz emas. İşleri bo'lish kerak. Men senga sopini o'zidan chiqar, ko'proq o'zinikilarni jalb qil demaganmidim? Hech bo'lmasa ko'ra olmaydiganlar bordir. Bor. Bor. Bir paytlar pora oladiganlarga juda qattiq tashlangan. Tish qayrab yurganlari bor. Ana o'shalarni ishga sol. Lekin eri Oybegam erkak-ku. Xotinni eski xushdori bilan ko'rsa, qalay bo'larkin? Ba'zan ichimda bir ovoz. Senga kerakmi shu g'alvalar deydi. Olim bo'lsam, oilali bo'lsam, topkanim o'zimga yetsa, lekin boshqa bir ovoz ham bor. Nega bu odam pog'onama pog'ona ko'tarilaveradi? Sen nega bir joyda qolib ketaverasan? Bir paytlar sen yoqtirgan, ozgina ermak qilib tashlab ketishni rejalashtirgan qizni kafedra mudir darajasigacha ko'tarib yonida olib yursa, sen esa hech narsa bo'lmagandek so'payib qolaversang, shu qasoskor ovoz sira meni tinch qo'ymaydi. Odamga alam qiladi. Har gal uni qulatmoqchi bo'lasan, lekin o'zing qulab tushaverasan. Qachon Oybekni qulatsanggina, bu ovoz seni tinch qo'yadi. Shuning uchun ham bu gal zo'r reja tuzganman. O'g'ayna. Qulamaydigan odamning o'zi yo'q. Qulashni istamasa, qulatamiz. Qulatamiz. Uxlashni istamasa, uxlatamiz. Ha. Kelishdik. Oo, salom. Assalomu alaykum. Yaxshimi, sog'ing? Va alaykum assalom. Juda salobatli bo'lib ketibsizmi? Yo'q, shunchalar o'zgarib ketibmanmi? Yillar hamma narsani o'zgartiradi. Lekin sen o'zgarmagansan. Hamon go'zalsan. Endi bu gaplarni farzandlarimizga nisbatan aytsak yarashadi. Ha. Qizlaring katta bo'lib qolgan. Ha, shunday. Assalomu alaykum. Kel oydin. Biror joyga borib, bir finjonda qahva ichib, bir gaplashaylik. Shu kunlarda ko'nglim bir yaqin do'st bilan hasratlashgisi kelyapti. Meni ishlarim zarur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu hafta ichida Oybek ham doktorlik dissertatsiyasini yoqlaydilar. Oo, chin dildan tabriklayman. Buni eshitmagan ekanman. Rahmat. To'g'ri, odam bunday quvonchli damlarda eski do'st hasratini nimaga eshitsin? Yo'q, nega endi? Men Oybek ham dissertatsiyasini yoqlagach, birga o'tiramiz. Har holda notanish emassizlar demoqchi edim. Nima? Qo'rqayapsanmi? G'alati gap qildingiz. Nega qo'rqar ekanman? Biz bir-birimizga ishonamiz. Unda isbotlamaysanmi shu gapingni? Isbotlayman ham. Qani unda? Madam, marhamat. Kela qoling, Oydinxon. Mana bu yerga o'tiring. Rahmat. Marhamat. Barakalla. Sog'liklaring yaxshimi? Rahmat. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Salomat bo'ling. Talabalik yillarini bir eslaylik dedim. Aytaversa gap ko'p. Xonadoning tinchmi? Xush kelibsizlar. Ichishga biror nima keltiraymi?
Kayfiyatlaring qalay? Yaxshi. Endi talabalik davrlar juda ham zo'r davrlar bo'lganda. Ha. Men senga qarab o'tirardim, sen esa menga qaramasding. Buyurtmangiz. Qardoyimgidek. Men ichmayman. Yo, ozgina-ozginadan. Talabalikni qumsab xolos. Rahmat. Men ichmayman. Umuman ichmayman. Unda o'rniga nima? Qahva. Qahva. Xo'p bo'ladi. O'zingda nima yangiliklar? Tinchlik. Moskvada yurganimiz esingdami? O'qishga borganimiz. Gupullab qor yog'ayotgandi. Marhamat. Rahmat. Yana biror nima kerak bo'lsa chaqirarsiz. Rahmat. Yoqimli ishda ham. Qani marhamat. Moskvani sovuqlarda mana shu qahva jonimizga aro bo'ladi. Imtihondan keyingi kun esingdami? Ha. O'shanda kelamiz birga. Mavzoliyga kirish uchun navbatda turgandik. Eslaysanmi? Esimda. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar, buni umr derlar, kunduzli tunli. Kundan beri qar so'ra bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-ki? Yig'lama.
Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xon xatali ishni qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Halkım tamamen buna umarım.